Assalomu alaykum barcha-barchaga xayrli kun. Bugun sizlarga Dexin kompaniyasining ikki xil ajoyib mahsulot haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Ya'ni RG va GL xususiyatlari haqida gaplashamiz. RG xususiyati qanday va kimlarga tavsiya qilinadi? Va hozirgi kunda qish mavsumiga o'tib boryapmiz. Immun tizim juda ham muhim ahamiyatga ega. RG organizmni kuchli tozalashda, immunitetni mustahkamlashda, ortiqcha yog'lar, ya'ni xolesterinni eritishda, soch to'kilishi va undan tashqari siydik yo'llari shamollashlari va bolalarimizda ortiqcha kerakmas bo'lgan bichcha qurtlarni to'kishda juda ham yaxshi effekt beruvchi mahsulot hisoblanadi. Va qolaversa, mana hozir saxr kasalligida juda ham zo'r effekt beruvchi mahsulot hisoblanadi. Navbatdagi mahsulotimiz GL. Buni kimlarga tavsiya qilamiz? Bolalarimizda aqliy faoliyatini rivojlantirish, repetitorda o'zini yaxshi o'zlashtirishda va siyib qo'yish holatlari kuzatiladi ko'pchilikda. Xuddi shu narsada zo'r effekt beradi. Aqliy zaiflikni barcha turlarida va soch to'kilishidan tortib, tirnoqlarni mustahkamlashda juda ham yaxshi effekt beradi. Homilador ayollarda, tug'gandan keyingi holatda o'zini tiklab, o'ziga kiyib olishda juda ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan mahsulot va eng muhimi bu mahsulotlar 100% tabiiy bo'lib, organizmda nojo'ya ta'sir kuzatilmaydi. Ya'ni immun tizimini mustahkamlab, kuchli natija beruvchi mahsulot hisoblanadi.